Assalomu alaykum, Sarbon radiosi tinglovchilari va bugungi kunda xorijda istiqomat qilayotgan, ta'lim va tahsil olayotgan aziz yurtdoshlar. Barchangizni yaqinlashib kelayotgan 2024-yil bilan samimiy qutlashga ruxsat berasiz. O'zbekiston 24 teleradio kompaniyasi, O'zbekiston 24 telekanali nomidan va albatta katta ahli ijodiy jamoamiz nomidan barcha yurtdoshlarimizni ayni daqiqalarda bizni Sarbon radiosi va albatta xorijda istiqomat qilib bizni tinglayotgan yurtdoshlarimizni samimiy qutlashdan g'oyat mamnunmiz. Aziz yurtdoshlar, kirib kelayotgan yangi yil omadli va zafarli yillar qatorida bo'lsin. Baxt, quvonch, shodlik doimo xonadoningizda sizga hamroh bo'lishini tilakdoshimiz. Bugungi kunda xorijda istiqomat qilayotgan, ta'lim va tahsil olayotgan yurtdoshlarimiz albatta yangi yilni oilasi davrasida, yaqinlari bilan birga qarshi olishni istaydi. Va albatta yurt sog'inchi bugun barcha qalblarda jo'sh urayotganiga aminmiz. Va mana shunday jannat makon quyoshli o'lkadan sizga salomimizni va bayram tabrigimizni yo'llashdan g'oyat mamnunman. Kamina O'zbekiston 24 teleradio kompaniyasi oliy toifali suxandoni G'olib Nazar bo'laman va albatta bayram bilan, yangi kirib kelayotgan yil bilan sizni qutlashdan g'oyat mamnunman. Ta'kidlaganim singari yangi yil yangi zafarlarga, yangi muvaffaqiyatlarga, quvonch va shodlikka to'la yil bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, dunyoyimiz tinch bo'lsin. Yaqinlarimiz va albatta garchi okean ortida bo'lsa-da, olis masofada bo'lgan yaqinlarimiz sog' omon bo'lsin. Shu o'rinda barcha ustozlarimizni, yaqinlarimizni, qadrdonlarimizni yangi yil bilan samimiy qutlaymiz. Aziz yurtdoshlar, kirib kelayotgan yangi 2024-yil muborak bo'lsin. Sarbon radiosini tinglashda davom eting. Radio Filadelfiya. Sarbon.